Assalomu alaykum, charchayapsizlar. Mana jentrigi tarpetkasi otib o'rgan ekan, o'shanga ko'zni qoplab ustunovkaga keldi. Yana taqib olganimizdan keyin yana bitta video qo'yaman. Salomat bo'linglar. Mana hozir mana shu tarpetkani alishtiramiz. Bitgandan keyin yana video qo'yamiz. Uni uje yarimini yechib bo'ldi, pastak deb qolsa ozgina qoldi. Mana yechib oldi tarpetkasini. Mana tarpetkasini polni yechib oldik. Mana afshipkaga ham kuja qilib berganmiz. Rombikli dizaynda. Keyin mana tarpetkamizni ustunovka qildik.